Panjarada olov xalqa yonar qarsimlar. Arslon uzra uzun qamchi o'ylar qarsimlar. Yo'ldor yirtqich egasiga sovuq tikilar. Narasidan tomoshagoh tarzaga ketar. Ojiz odam, qo'y, boshimda qamchi o'ynatma. Ko'ksimda yo'qlab yotgan hisni qo'zg'atma. Haddan oshma. O'z boshingga o'zing yetarsan, etlaringni nimta-nimta qilsam yetarsan. Ko'rib qo'y, bu panjalarni sinangga solsam, shuhratparast yuragingni sug'urib olsam, yeltiragan badaningdan tirqiratsam qon najot bermas senga qarsak chalgan olomon. Bor, olovdan sakramasman, bo'lma ovora. Bilasanmi, men kimman u sen kim, bechora? Men to'qaylar shohi. Tutqun bo'lsam-da agar, sen bir no'noq, masxaraboz, pastkash, bozingar, shuhratga mas o'z holini bilmagan basir, nomard taqdir meni qildi qo'lingga asir. Halol kushga zavol bergan, hiylaga qudrat, meni bandi qafas etgan dunyoga la'nat. Ey, ibishib ko'kragini zavq bilan kirib, sherzodini masxaraboz qo'liga berib, mard ustidan rohat olib qilgan xandalar, la'nat sizga tomoshabin gumroh bandalar. Panjarada olov xalqa yonar chasillab, arslon uzra uzun qamchi o'ynar qarsillab. Yodor yirtqich egasiga sovuq tikilar, o'rgatuvchi asta uning yoniga kelar. Nodon dema, men bilaman arslon qudratin. Sen to'paylar podshosisan, men bechoraman. Hamla qilsang bir lahzada tilga poraman. Falak ishi bizning bunday turfa sheriklik, menga qamchi, senga qafas berdi tiriklik. Menda ko'p dard, iste'dod bor, bolamdek sehr, hech bo'lmasa hayvonotga shafqatu mehr. Menga nima olomonning olqish qarsagi, sening har bir o'tli narang menga tarsagi. Garchi arslon o'rgataman, garchi men odam, oy so'ngida qam kutaman deganlar men ham. Tomoshagoh egasi kim mening qoshimda? Ammo qamchi o'ynatar unidan boshimda. Holatimni tushun, isyon qilma birodar. Charx oldida ikkimiz ham asli barobar. Bu so'zlarga chidolmadi. Chidolmadi arslon, bo'ldi bas qil. Bo'ldi bas qil yuragimni qon qilma inson. O't olsin bu charx falakning rizqu ro'zini. Arslon olov chambarakka otdi o'zini. Barakallah. Barakallah.